Hakan Mengüç. Kalbingiz sof bo'lsa, hikoyangiz baxtli yakunlanar. Zukko kitobxon nashriyoti. Audio kitobni Baxtiyor Mo'minov o'qib tayyorladi. Yangidan boshlashingiz uchun eskini tugatishingiz kerak. Kechagi kunga oid nima bo'lsa, bari o'sha kunda qoldi azizim. Bugun esa yangi narsalar haqida yangi ishlarni gapirish lozim. Mavlono. Har narsani yig'ish, to'plab yurish har doim ham e'tiborga molik ish hisoblanmaydi. Eski xotiralarni yig'ish, eski narsalarni, eski maktublarni, eski dardlarni, eski kechinmalarni yig'ib, xotira saqlab, eslab yurish insonga har doim ham foyda bermaydi. Chunki odamlar ba'zida eski kechinmalarini yig'ish orqali eski g'am-tashvishlarini ham yig'ib boradilar. Dardlarni, alamlarni doimo yonida olib yurish kerak emas. Balki ulardan kerakli saboq olib, qolganini esa o'sha tuprog'iga ko'mib, yo'lda davom etishdir. Agar uyingizdagi, ongingizdagi va qalbingizdagi to'plangan, tashlab yuborishga ko'zingiz qiymagan, unutishdan qo'rqadigan barcha narsalarga xolislik va oqilonalik bilan qarasangiz, bularni aslida o'zingiz uchun yashirayotganingizni tushunasiz. Ularni vaqt kelganda yoki ehtiyoj sezganingizda huzurlanishingiz uchun asrab qo'ygansiz. Hattoki baxtli kunlarni eslatuvchi eski suratlar ham sariq qutilarda. Eh, naqadar ajoyib kunlar edi-ya, deya o'zida afsuslanish hissiyotini yashirgan bo'ladi. Chunki odamlar o'zlari bilmagan holda eski dardlariga bog'lanib qolishadi. Dardlarning ong osti kechinmalari inson uchun hayot belgisidir. Azoblanyaptimi? Demak, hali ham joni bor. Bu esa biz hali tirikmiz deya xabar beradi. Oyog'iga igna tiqilsa, og'riydi, azob beradi. Demak, oyoq falaj emas. U tirik va sog'lom. Xuddi shunday, mayus yurak hamon tirik. Uning ong ostidagi dardlari hali umid bor deya xabar beryapti. Shuning uchun ham eski dardlarning yig'ib yurishning ham chegarasi borligini eslatmoqchiman sizga. Nimalarnidir haddan tashqari ko'p yig'ib boshlar ekansiz, hayotingizda yangi narsalarga joy qoldirmayotganligingizni ham bilishingiz kerak. Demak, nimani va qancha to'plab asrab yurganingizga diqqat qiling. Eski munosabatlarni, eski kechinmalarni hayotingizda hali ham go'yoki bugun ro'y bergandek asrab yurganingizga qarang. Ehtimol hatto o'zingiz ham sezmagan holda ushlab turgan eski kechinmalaringiz yangisini boshlay olmasligingizning asosiy sababchisidir. Men sizga boshingizdan kechirgan hamma narsadan voz kechishingiz kerakligini aytmayapman. Kechinmalaringiz sizga bergan barcha sovg'alarni oling va qolganlari bilan xayrlashing. Shunga amin bo'lingki, iz tashlab yubormagan har bir narsa qalbingizning qayerinidir egallaydi va albatta boshqalar tomonidan egallangan joyga yangisi kelmaydi. Shuni har doim eslab qolishingizni xohlayman. O'tgan ish o'tdi. Vaqtni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Shunday ekan, eskilar bilan xayrlashish uchun jasoratingizni to'plang. Shundagina o'z qalbingizdan yangi va yaxshilariga joy ajrata olasiz. Bilaman, eskilar bilan xayrlashuv oldidagi eng katta qo'rquv yangisining kelmaslik ehtimoli. Lekin bu juda katta yanglish fikr. Esingizda bo'lsin, koinotda ham bo'shliqlar mavjud emas. Qayeridir bo'shadimi? Albatta uning o'rni nima bilandir to'ladi. Xuddi havodek. Qutining qopqog'ini ochsangiz, u havoga to'ladi.
uni bo'sh qoldirish mumkin emas. Siz ham qalbingizning bo'shagan joyini albatta yangi nimadir bilan to'ldirasiz. Aksincha bo'lishi mumkin emas. Tabiatda ham bo'shliq yo'q. Endi qarshimdan baxtli kunlar, to'g'ri va samimiy insonlar, go'zal kechilmalar chiqmaydi, deya aslida allaqachonlar tugab ketgan aloqalarni qo'yib yubora olmayapsiz. Ayniqsa munosabatlaringizni tugatsangiz ham, u yana qaytib kelishi mumkin, deya kutaverib, o'zingizni charchatib qo'yapsiz. Siz aynan mana shu sabab tufayli ba'zan shaxsiyatingiz yoki qadriyatlaringizdan voz kechasiz. Garchi buning noto'g'ri ekanligini his qilsangiz ham, tark etilgan munosabatlaringizga qaytishga tayyorsiz. Xo'sh, keyin nima bo'ladi? Yana o'sha beayov dardlar, yana ayriliq, yana xayrlashib bo'lmaydigan qayg'ular. Oldin ta'kidlab o'tganimdek, bu takroriy xatolarning ildizida qo'rquvlar, ya'ni yana seva olmasam-chi? Endi sevilmasam-chi? Kabi hadiklar yotadi. Kelajakka nisbatan mana shunday ishonchsizlik esa ayni paytda qalbimizdagi qo'rquv, hadik va xavotirlarni oziqlantiradi. Oxir-oqibat esa na ilohiy tartibga, na o'zimizga ishonchimiz qoladi. Kelajakdan ishonch topa olmasangiz, noxush va og'riqli bo'lsa ham, eski davrlarga yopishib olasiz. Endi hech qachon baxtli va quvnoq bo'la olmasligingizdan qo'rqib, eski baxtli va zavqli davrni eslatuvchi suratlarni asrab qo'yish kerakligini his qilasiz. Azoblanayotgan bo'lsangiz ham, hech kimni tark eta olmaysiz. O'zingiz toqat qila olmaydigan ishni davom ettirasiz. O'zingiz yoqtirmaydigan odamlar bilan qalbingiz to'rni to'ldiraverasiz. Bu ro'yxatni yana davom ettirish mumkin. Lekin biror bir foydasi bo'larmikin? Sizni xafa qilganlarni, azoblaganlarni qo'yib yuboring. Shundagina seva oladiganlaringiz uchun qalbingizda joy ochiladi. Bu faqatgina o'zaro munosabatlar nuqtai nazarda emas, balki hayotning barcha sohalarida ham haqiqiy qoidadir. Endi o'tiring va o'ylab ko'ring. Baxtsizligingiz haqidagi xotiralardan xalos bo'ling. Sizni xafa qilgan narsalarni ortda qoldirishni tanlang. Yangi yo'llar ochilishiga ishoning. Yo'lning oxiri qayerga olib borishni o'ylamang. Siz yo'lga chiqing. Manzil sizga darhol ko'rinadi. Mavlono. Hayotda yengilganlar. Agar hali ham g'azablanayotgan bo'lsangiz, demak, qalbingizdagi tuyg'ularning o'zaro kurashi hali tugamagan. Agar hali ham qast, alam haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, demak, qalbingizning devorlari hali mustahkamlanmagan ekan. Agar hali ham gina adovatda bo'lsangiz, demak, kechirimlilik imtiyoziga hali erishmagansiz. Agar hali ham manfaatlarsiz sezmas ekansiz va sevgingizni kamsitar ekansiz, demak, qalbingizda sevgining, mehr-muhabbatning jamlanishiga qarshilik qilyapsiz. Agar hali ham manmanlikdan to'xtamagan ekansiz, demak, siz hali ham nafsingizga asirsiz. Hali ham unga qullik qilyapsiz. Hali ham uni jilovlab olmagansiz. Agar hali ham munosabatlar tufayli qayta-qayta qayg'uga botayotgan bo'lsangiz, demak, hali ham haqiqatni bilmas ekansiz. Hali nolayotgan, hali noshukur bo'layotgan bo'lsangiz, demak, haqiqatni ko'rmayapsiz. Shams Tabriziy.